for the pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear. I feel the end and it's near. The day of reckoning's here. The sound of deafening fear. Dostlar, bu maşina Özbekistan'a kirib kelgandan keyin ancha muhokamalarga sabab bo'ldi, chunki ko'pchilik Gentra'ni sindirdi, 10X'ni sindirdi. Realni olib qaraydigan bo'lsak, haqiqatan 10X'dan ham, Gentra'dan ham ancha aqlli, ancha komfortli mashina hozirgi kunda. Kim bo'lsa, Gentra уже ishlab chiqarilishi to'xtadi. Hozirgi kunda hammasini o'rnini bosadigan mana shu Monza bo'lib turibdi. Avvalambor do'stlar, barcha-barchaga assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, sizlar bilan Kamoliddin. Do'stlar, bugun biz Toshkent Motors'dan Monzo narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Yana bir bor obzor qilib beraman. Shuhrat akamiz bizga yaqindan yordam beradi. Qani? Avvalambor assalomu alaykum hammaga, hurmatli Kamoliddin us kanalini kuzatuvchilari. Bugun sizlar bilan obzorimizda hozirgi kunda O'zbekiston bozorida juda ham endi mana juda ham katta talablarga sabab bo'layotgan Chevrolet Monza avtomobili. Bu mashinamizni haqida qisqacha aytib o'tadigan bo'lsam, oxirgi paytlarda juda ham ko'p videolarda ko'rgan bo'lsangizlar, Monzani u deyishdi, bu deyishdi, lekin oxiri baribir katta bolalar baribir mashin Monzada to'xtashdi desam adashmagan bo'laman. Monzaga qaytdi? Da, Monzaga qaytishdi. Chunki nimaga aytsangiz, ko'rinishi jihatidan ham, yurishlari jihatidan ham har taraflama hozirgi kunda budjet taraflama ham ko'pchilikni ko'nidan joy olgan Monza mashinasi. Qisqacha savollaringiz bo'lsa bersangiz, men javob beraveraman. Obzorimizda qanaqadir kamchiliklar bo'lsa, sizlardan uzr so'ragan holda obzorimizni boshladik. Xo'p, aka, mana hozir bunga ko'pchilik Gentra bilan 10X'ni taqqoslayapti-da. Gentra bilan 10X'dan qanchalik ustunlik tomoni bor, o'sha haqida gapirsak. Gentra bilan 10X'dan ustunlik taraflari juda ham ko'p. Avvalambor ko'rinishi jihatidan birinchi o'rinda ko'rinishi jihatidan ham mundoq qaraganingizda Malibu Premier'larga ham o'xshashib ketadi. Abitovkalari ko'rinishi vapshe zo'r. Tem bo'li man bu yerga boyagi o'zini svetlari bor, tumanka o'shani qo'ysa yanada mashina ochiladi. Juda ham chiroyli bo'ladi do'stlar. Xo'p, men faralari bilan chiqib qolgan. Men o'zim qisqacha aytadigan bo'lsam, Gentra'ni olganingizdan keyin balon qo'yasiz. Bunda balon qo'ymaysiz. O'zining chiroyli sakadiskalari bor. Gentra'ni olganingizdan keyin oldini farasini almashtirasiz. Bunda mana Zavodskoy juda ham chiroyli bo'lib turgan faralarni, podfarniklarni ko'rishimiz mumkin. Вообще ko'rinishi hammasini yutdi. Gentra'ni ham, 10X'ni ham sindirib qo'ydi. Shunday. O'zidan qaydalar tili bilan aytganda, mana legendamizni obshivka qismiga keladigan bo'lsak, bu yerda bizda ko'rib turganingizdek qattiq plastik bilan jihozlangan. Bu yerda ko'rsam umuman elektronni onalarni upravleniyasi, sentralni zamok i akvaprint уже qilingan. Zavodskoy o'zida hammasi bo'ladi. Bu yerda bizda ikkita bakovoy oynani elektron boshqarish tizimi bor. Juda ham yaxshi. Endi salon qismiga o'zingiz bir baho bering. Salon qismiga baho beradigan bo'lsam, okay, men jab birdan 10 ball deya olmayman-u, birdan 8 ball qo'ya olaman bunga. Chunki nimaga aytsangiz, bizda obzorimizda hamma narsa haqqoniy bo'lishi kerak baribir. Shunday. Endi mana rul qismimizga keladigan bo'lsak, okay, rulimizda bizda bu yerda hech qanaqa ani gidravlik anaqa emas, okay. Hozirgi kundagi zamonaviy mashinalarda chiqayotgan elektron rul, mana so'z sifati bilan bo'lsa. Start stoplar bor. Start stop bor. Kalit bor, Gentra'da start stop qo'yasiz, bir nimalar qo'yasiz. Start stop qo'yasiz i Malibu rul qo'yasiz, misol uchun. Yo'q, bu yoqib 20 mingga olib chiqib qo'yadi-da Gentra'ni. Bu yog'ini qilaman, bu yog'ini qilaman deydi. 25 minglarga ham ana qilishdi paytida tuninglar qilib, palon pulni tiqib qolib, baribir nima desam ekan. Lasetti o'shanda abisovkasini o'zgarib Gentra qilganda ham men uni katta o'zgarish ko'rmadim. Nima desam ekan, oddiy qilib aytganda motori ham misol uchun 1.6-1.8 li Lasettini 1.5 qilib qo'yishdi. Kuzoviga mos bo'lmagan motorni qo'yib ana qilishdi, uni baribir odamlar shunday ham to'g'ri qabul qilishdi bu narsani. Endi ochig'ini aytadigan bo'lsam, do'stlar, endi bu yerda solishtirish to'g'risi ketyapti. Gentra'ni legenda qilgan O'zbekiston xalqimizni oddiy xalqi ochig'ini aytadigan bo'lsak. Nima deydi? Shuning uchun Gentra'ni hech qachon sindira olmaymiz, chunki Gentra'ni sindirsa O'zbek xalqini sindirganday bo'lamiz. Mani o'zim ham esimda,
boshida o'sha Lacetti keyin Gentra va banaqa nomlari o'zgarganda odamlar voy xunuv ekan u yo bu yoqda eshitdim baribir payt keldi o'shanda tan olishsa qaysidir ma'noda endi uni ham nima desamki o'zi Gentra'ni doğru o'tib ishlab chiqarishdan to'xta banaqa qilganida ham bizlar nima desamki yaxshi xotiralar bilan eslaymiz GM ga sodiq qoldi o'zbek xalqi ha shunaqa qancha yomonlasa ham yaxshilasa ham baribir nima desamki hamma narsani o'zini doğru bor shunday shunga yarasha endi bu yog'iga bosqichma-bosqich rivojlanib mashinalarimizni ham ana qiladigan payti keldi deb o'ylayman. Endi ochiqni aytadigan bo'lsam, shu vaqti keldi-da. Qachongacha Gentra'ni sudrab yuramiz? Mana yangi-yangi mashinalar chiqyapti. Yangisidan ko'rish kerak, do'stlar. Xo'p, ichlari ham hammasini yutadi. 10x'ni ko'rgan bo'lsangiz, nimalar deb tashamadi. Ichi vaqti juda ham brak chiqarilganda. Mana boshida ham narxini ham balanq-balanq qilishdi-nu, baribir nima desamki, Monza mashinamizni Lacetti Gentra'ni ham 12'si ham bittida olib qo'ydi. Prosta odamlar boshida tavongisi kelmadi. Shunday. Endi mana katta bo'ldi deganda hamma o'zi Monzani ko'rishni boshlaydi bu yoqqa endi. Ko'rasiz, juda ham ko'payib ketadi. O'zi yetarli darajada ko'paydi deya olmayman. Nu baribir qaysidir ma'noda ko'paydi Monzada. Buni realni minsangiz, haqiqatdan odamlar boshqacha qaraydi ko'chada. O deb bir marta qarab qo'yadi, chunki yangi mashina. Hozir butdan ko'rsangiz, mana mana bitta bizda farani o'chirib yoqish tizimi Cobalt'ga o'xshaydi. Regulirovkalari bo'ladi bunda. I butda bizda gitaramizda powerotniklar, как обычно. Butda bizda cruise kontrollarimiz bor. Rul legrovka bo'ladi? Da. Tepaga ko'rsatib qo'ying. Mana pastga chiqadi, tepaga chiqadi. Ichkariga kirib chiqmaydimi? Yo'q, ichkariga kirish kerak. Ichkariga kirish. Tepa pastga. Tepa pastga. Yaxshi. Endi butda bizda bu tarafimizda boshqaruvni harakatlantirish anaqasi tizimi joriy qilingan. O'ng tarafimizda bo'lsa multimedia управление. Bu yerda bizda monitorimizni Huawei bilan Samsung'ning anaqa qilingan monitorlari bor o'zini. Ko'rishingiz mumkin. Buni bemalol rusifikatsiya qildirsa bo'ladi. Tan telefon qilib, mashi gapni aytgan ekansiz, qildirib berasizlarmi ichida deb o'tirmaydi. Men prosta ma'lumot o'rinda aytib ketaman. Ha, ruscha qilsa bo'ladi, lekin bela qilmaydi. Kompyuterga borsa qilib berishadi. Bu yerda bizda xona upravleniyasi, klimat kontrol, klimat kontrollarimiz bor. Bu yerda ko'rib turishingiz mumkin, ki mana bu USB portlari, Type-C portlari va bitta perekrutchilarni bemalol qo'ysa bo'ladi. I Gentra Dionasi bunda bor, bezprovodni zaryadka. Bezprovodni mana do'stlar, $500 $300 $400 ko'rdi o'sha paytda misol uchun Malibu barla qo'yib, bitta o'sha bezprovodni zaryadkasini anaqasi uchun qalon pullar rasot qilishdi. Yo'q do'stlarim, endi unaqa dovrlar o'tib ketdi. Endi nima desam ekan, o'zini qadrini bilgan odam, o'zining jonini, huzurini bilgan odam tayyorini olib kelish kerak. Tayyorini olib, nima qilasizlar, ortiqcha xarajat qilib qachongacha misol uchun ko'rdi o'sha paytda Gentra'ga Mercedes qilaman deb baribir 10-15 million dollar tiqib olganlarni ko'rdingiz. Baribir o'sha arava o'sha aravachiligi qoladi misol uchun. Endi bizda O'zbekiston bozorida shunaqa narsa bor. Mashinani sotib olganingizda ichiga nima tuning qiladi, nech pul chiqasiz, u umuman hech qanaqa ahamiyatga ega emas. Bu narsani nima desamki, odamlar tushungani tushunmayapti, tushunmagani tushunmayapti, to'g'ri. Shunday. Ibotak salon juda ham komfortli, mana karoqka peredachamiz ham bo'tdi. Mana bunaqa anaqa emas. Так, unda ushaganingizda qo'lingizga qolibdi tushadi. Ha, keyin bu avtomatmi yo variatormi? Avtomat. Avtomat bu, variator emas. Yo'q. Tushunarli. Barlarni bitta ochib ko'rsating. Barlari ham o'ziga yarasha keng. Mana do'stlar, kattagina. Bo'tdi bizda ruchnoy park o'sha parking tizimi, o'sha ruchnik deymiz, o'zimiz antildi. Avtoholdlarimiz bor, avtoholdni o'chirish tizimi. Imami qiyaliklarda bizga yordam beradigan anaqalarimiz bor. Uzunlikda toyib ketmasligi uchun aytganlikdan, ha. I bu yerda bizda mana siz yana ham ahamiyat bersangiz, ko'zalari perforatsiyali. Bu degani tellatib mana qilib yomon qilib tashlamaydi misol uchun o'tirganingizda qizdirib, ko'za bo'lgani bilan terlatmaydi demoqchi. Shunaqa. Orasi mana teshik-teshikli. Va siz mana hozir o'tirib turibsiz, qanday realni ayting, mana udobnimi sidenalar qanday? Juda ham udobni, juda ham udob. Endi Gentra bilan ozgina taqqoslang. Ha, Gentra bilan taqqoslaydigan bo'lsa, belangi bo'lasa Gentrada. Men o'zim minganman. O'tirganingizda o'zi mana ma'lumotlariga ham qarasiz, okey, ma'lumotlar bort chiqqan ekan-ku. Va o'tirganingizda sizni kimdir orqadan quchoqlab olgan deb bo'ladi. Shunday, shunday, juda ham
komfort dostlar. Yüklerimizi keladigan bo'lsa mana. Yükümüz ham o'ziga yarasha. Otponi otamiz. Mana o'zbek xalqini eng sevadigan lüklari desak ham bo'ladi. Oxirgi payt nima desam ekan? Endi bu yomonlash deysizlarmi, nima deysizlar bilmadim-u. Qaysidir ma'noda ahamiyat berdim. Men bu narsani ko'p kuzatdim. GM yomonlagan odamlar ham misol uchun paytida ko'rdik. Oxirgi paytda men soatlarimni magnitofonsiz, ABS-siz bezluk chiqarganlar ham misol uchun mingtalab, 10 mingtalab o'chib ketganlarni ko'rdik. Shunda bizni xalq nimaga shunda? Biz bilmayman nima desam ekan. Ko'ni ko'cha xalq o'zi. O'chirdim. Sodiq xalq a? GM sodiq. Xafa bo'lmaysiz. Ko'ni ketaveradi. To'g'risi, bor gap bu narsani inkor qilib bo'lmaydi hech qanaqasiga. Mana bitta bizda tarpetka qismimizda ko'z. Yumshoqmi? Ha. Yumshoq. Ko'zini. Mana bu yer ham ko'zini yumshoq. Mana bu yer ham katta nima desam ekan. Mana bu yerlarimda qarasangiz, niyabishnimda o'zini shakllariga ega ko'rishingiz mumkin. Chiroyli chiqargan. Barlarimiz ham mana. Barlar va deflektorlarga qarang. Zavod usku chiroyli. Shunaqa. Almashtirib o'tirish hech narsasini almashtirish kerak yo'q, ochib aytadigan bo'lsa. Ochib xarajat ham istay bunga. Xo'p, bunda zarnivid kameralar hammasi bor. Hamma narsasi bor. Elektroniklari bor, bagajlari ham o'ziga yarasha keng. Endi hozir oldi qismiga o'tganimizda yana anaqani ko'ramiz. Motor qismiga ham alohida to'xtalib o'tamiz. I botda mana bizda ko'rishingiz mumkin, tunnel datchik bor. Endi o'zingiz antilda tunnel datchik deyiladi. Bu qanaqa? Buni o'zini avtorejim bor. Avtorejimga qo'yib qo'yganingizda hech kim misol uchun sizni Wi-Fi'larni yoqmabsan deb so'kib yurmaydi. Bu narsaga hojat yo'q. Chunki kun ma'lum qismda uje sekin qorong'ilik tushib boshlaganda farlar o'zi avtomatik yonadi. O'zi bilib, o'zidan bilib yonaveradi. Gap yo'q. Xo'p, endi orqa sidenalarni bitta ko'rsatib o'tamiz do'stlar. Orqa ham ну, Gentra'day keng, Gentra'ni ham ochiqni aytadigan bo'lsak, realni taqqoslayapmiz, orqasi kengroq. Mana shunga o'xshagan. Bunda ham xuddi shunday, lekin mana bu o'rtada yana ham udobniy qilib chiqarilgan, ya'ni dumpagi yo'q, mana bu nima o'tadi-yu. Hamma narsani plus tarafi bo'lganda o'ziga yarasha minus taraflari bor. Mana bunda ko'rgan bitta minus taraf nima bo'ldi? Endi Gentra'ni yoqtiradiganlarni hozir bitta xursand qiladigan bitta narsa bor. Bu yerda bizda ko'rsangiz, o'rta qismida padlokotnik ochilmaydi. Ochilmaydi. Bitta mana shu taraf Gentra'chilarni xursand. Ana, shuni o'zi yetadi. Shuni o'zi yetadi. Bo'l, boshqa hech qanaqa aniq yo'q. Gentra'chilar sizlar birinchi o'rindasizlar. Bo'ldi, mana shu yo'q. Bitta mana shu narsasi yo'q, tan olish kerak bu narsani. Bu yerda ham bizda mana ko'zalar orqalari. Ikki ko'zadan qilingan. I bu mashinamizni xudo xolisi zapchasidan ham hech qanaqa muammo yo'q hozirgi kunda. Zapchas muammo bo'lmayapti. Yo'q, xudo xolisi yo'q hozircha. Juda ham yaxshi. Do'stlar, mana bagaj qismini bitta ko'rsatib oldiga o'tamiz. Xo'p. Endi Gentra'ni minib yurgan akalarimiz yomonlash niyat yo'q, mashinasini realni taqqoslash bo'layapti. Mashinan bilan mashinani taqqoslash. Orqa optikalariga ham mana ahamiyat bersanglar, o'zgacha dizaynda qilingan. Qayta nima desam ekan, qaysidir ma'noda Malibu Premierga ham tortadi desam adashmagan bo'laman. Shunday. I bunda misol uchun qiladigan ishlarni masalaga aytaman. Bitta dona men ko'p ko'chada ko'ryapman deb bu holatda. Men xitoycha yozuv yoqmaydiganlar shunday olib tashlayapti-da, Premier degan yozuvni yopishtirib qo'yishadi. Shunday. Kimgadir yoqmasa olib tashlash mumkin. Shunaqa. To'g'ri. Bu yerda ko'rishingiz mumkin, bizda kameralarimizda bor, zadniy kamera. Mana bu yerda endi qanaqa ko'rinadi bilmadim-u, parktroniklari ham bor o'zini. Ha, datchiklari bor. Parktroniklar joyida, ya'ni orqaga yurganingiz. Stop chiroqlari mana ikkitalab bor. Eshitirib turadi, signal berib turadi. Mana orqalari juda ham chiroyli. Xo'p, kapotiga bitta nazar tashlasak endi. Mana do'stlar, yuragini bitta mana yuragini ochib oldik. Xo'p, ko'rib turibmiz, akkuratni qilib motorni ustini yopib qo'yishgan, bir nimalar bo'lib yotgan yo'q, akkuratni. Motor bu miyasi bo'lsa kerak, to'g'rimi? Ha, akkumulyatorlari. Bu yog'ini o'zi odamlarimizni o'ziga ham tushunishadi. Hozirgi kunda bu mashinamizni asosan eng hadoyi 1.5 atmosferni 113 ta otkuchi. 113 otkuchi. Mashin motorida 113 ta ot yotibdi desam adashmagan bo'laman.
İbotta korsuz mu ko? Gentre bile yani sal sıra radigan bosi. Mamna kana kararı yok. Zaşitnik dostlar şuma izolyatsiya ham bu qilingan yani zavod stoy. Shunaqa. Oddiy qilib aytganda monza. I men yana bitta narsaga to'xtalib o'tib ketaman. Ko'p video obzorlarda men bu narsani ko'ryapman. Nima desamkin, odamlar o'zidan bilasiz bizani o'zbek xalqimizda asosan arzon narsalarga sal talabchanroq uchadi. Oddiy qilib aytganda gapimga xafa bo'lmanglar. Chunki ko'ryapman 1.5 atmosferniklarni obzor qilishayotganda benzin tanlamaydi desa bo'ldi va benzin tanlamasagan deganda odamlar xayoliga bizani xalq xayoliga faqat 80 keladi. 80 keladi shunday. As 80 aktani ko'tarmaydi bizda. Bu narsani o'zingiz ham bilasizlar. I odamlar faqat 80 qo'ysa bo'lar ekan deyapti deb tarsarsa 80 qo'yib tashayapti. Ertingning misol uchun motorga nimadir bo'lib qolsa, voy bu mashina yomon ekan degan gapni aytishi bilishadi. Aslında o'zlar 80 benzinni quyib qo'ygan. Shunaqa. I bu mashinamizni o'zida ham yozilgan kak minimum 92 qo'yish kerak. 92. Mashinasini men nima desam, o'zim to'g'risini aytib o'rganganman. Menga misol uchun hech kim shu paytgacha ham norizo bo'lib ketmagan. Shunga kak minimum 92. Agar gaz masalasi qanaqa bo'ladi desanglar, men o'zim ko'proq maslahat beradiganim endi avtomat qaribkiradi. Endi bu ham nima desam ekan, Xitoyda ishlab chiqarilgani bilan, o'tta GM prestavitellari o'tirgani bilan ham baribir bu inomarka. Bu narsani ham inobatga olgan holda men o'zim ko'proq maslahat beradiganim, daje turbina motorlarga ham, atmosferik motorga ham chetda kirib kelgan qanaqa mashina borki, o'zim ko'proq maslahat beradiganim propan qo'yishni maslahat beraman. Propan motor qiynamaydi. Da, motor qiynamaydi, daje kerak bo'lsa benzindan ham zo'r yuradi. Shunday. Benzindan ham yaxshi yuradi. Agar gapim noto'g'ri bo'lsa, o'zingizlar kommentda yozib qoldirsanglar bo'ladi. Mana. Endi bu yerda ko'rinadi, ko'rinmaydi bilmayman. Hamma inomarkalarda o'zi mashinada yozilgan bo'ladi, mana. Mana ko'rishingiz mumkin, bu yerda 92 yozilgan. 80 quyib yurmaylar bunga. Ko'rsatdik do'stlar. Da. O'zi zavod ishkoy yozdi. O'zimizdan sog'liq qilib qo'yamiz shu bo'xonada. Shunday, shunday. Endi men bizga ham o'zi telefonlar bo'lganda ko'pchilik so'raydi-da. Aka 80 da ham yuradimi deydi. Men shu savolga ham qasrim manada bu videoda javob berib o'tib ketdim deb hisoblayman. Shunday. I benzin rasxodiga keladigan bo'lsa 6ta 7ta. Endi boshida-da. Boshida azgina ko'proq rasxod bo'ladi. Bu narsani o'zingiz ham bilasiz, xalqimiz ham bilishadi degan umiddaman. I azgina nima desamki, motor apkatkadan chiqib qolgandan keyin sekin-sekin rasxodi tushadi. Kamayib boradi. Mana bugun Telegram kanalda ko'rdim. Endi bu qanchalik to'g'ri, qanchalik noto'g'ri, rost yolg'onligini bilmadim. Danligi yurganda 2,5 litr benzin yoqganmiz. 2,5? Ha. Hozir yaqinda ko'rib qoldim, siz kelishingizdan oldin. Bo'lishi mumkin. Shunaqa. Bo'lishi mumkin. Shunga endi nima desam ekan? Oddiy qilib aytganda mana Monza bemalol 24ga 7 aloqaga chiqinglar, o'zimizani shaxsiy nomerlarni qoldiramiz, xizmatingizdamiz. Nima qanaqa savolingiz bo'lsa, bemalol qo'ldan kelgancha javob berishga harakat qilamiz. Hozir hammani qiynayotgan bir savol bor-ku, bu narxini qachon aytar ekan? Ha, narxini-mi? Ha, narxini ham aytib o'tib ketdi, hozir video tugaguncha kamida kommentlarda yozishgan hozir. Narxiga keladigan bo'lsa, 19 ming dollarga baholanyapti. 19 ming garantiyalari bilan. Sotspravka garantiyalari bor. Ko'p joylarda ahamiyat beraman. Servis garantiyalari yo'q. Servis garantiya berishmayapti. Bizda 6 oydan 1 yilgacha garantiya beramiz. Chunki nimaga desangiz, boy aytib o'tganimdek 80 yursa bo'lar ekan degandan keyin odamlar 80 qo'yib ko'rdik, daje galovkalari ko'tarilganini ham ko'rdik bu narsada. Endi benzin quysanglar ham masalaga maslahat beradiganim ishonchli. O'zbekistonda mana shu benzin zapravkalarini o'zini brendi bor, rivojlangan brend. Aytib o'tib ketsam hozir reklama bo'lib qoladi, reklama bo'lib qolmasin. O'zingizlardan bilib-bilib nomi tanilgan yaxshi benzin zapravkalardan benzin quyishinglarni masalaga maslahat beraman. Xolisinglar okam deylar, xolisinglar ukam deylar, xolisinglar do'stim deylar. Men o'zim do'stlik maslahatim, yaxshi benzin zapravkalardan benzin quyinglar. Kak minimum 92, bu gapim esingizdan chiqmasin. Addushi, rahmat Shuhrat aka sizga. Ma'lumotlarga qarab ma'lumotlar berganingiz uchun avvalambor uzr so'raymiz. Kamchilik obvezatli kamchiligimiz bo'lishi mumkin, yozib qoldiring. Biz xudo xolasa o'zimizni ustimizda ishlab to'g'rilashga harakat qilamiz. Kimga ma'qul kelgan bo'lsa, marhamat bemalol solishtirib ko'rib, komfortini solishtirib ko'ring. Baribir bu ancha afzal mashina. Shaxsan men o'zim chestni aytadigan bo'lsam, уже Gentra dan voz kechish vaqti ham keldi.
Yine bir tane sana bayağı hiç isimden çıktı. Min bari zor sorayım ben. Bu maşinada ABS Muhammed'in okuyan okuyalarımız ucu. ABS sistemleri var o zaman. Hemen arsası çoğuydu. ABS'leri var. Termazin sistemleri yakışı. Gideyim ben. Ben hamileyle yakınıp yapıyorum ben. Hala zeyle etmem bana. Okem değil, ukem değil, dostum değil, cigarım değil. Mesela hamileyle bir deyik oram. Hamileyle yakınım size. Hizmetle olsa alakadığımızı. Adılışı bana Çin Kungül'den aitip, çüntürüp vergeniniz için rahmet ege. Ne diyemez? Yakşı yakşı günlerde bana hemen bizde manşunday maşinalar mınış nasipsin de polamız. Sağ salamatlıkta görüşkünce sağ olun dostlar.